20-avgust tadbirkorlar kuni sana munosabati bilan bir guruh tadbirkorlarni mukofotlash bo'yicha prezident farmoni qabul qilindi. Hujjatga ko'ra 15 nafar tadbirkor Do'stlik ordeni, Kelajak bunyodkori medali hamda faol tadbirkor ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Marosimni ochib berish va tadbirkorlarni tabriklash uchun so'z Toshkent shahar hokimiga berildi. Unda sohaga oid davlat siyosati, tadbirkorlikning ahamiyati va biznesni rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar va imkoniyatlar haqida so'z bordi. Tadbirkor bugungi kunda bizani davlatimizni eng kerakli lokomotivi va aniq aytish mumkin bizani poydevorimiz va fundamentimiz. Hurmatli prezidentimiz tomonidan e'tibor berib, mana 21 yildan beri hammangizga xabaringiz bor, 20 avgust kunini tadbirkorlik kuni deb qo'yildi. Chunki har bir tadbirkor mana mashhurda o'tirganinglar bilan, ayrimlaringiz bilan suhbatlashganman, gaplashganman. Tadbirkor nafaqat bugungi kunda ishchi o'rin yaratadigan inson, balki davlatimizni kelajakdagi siyosatini belgilaydigan inson, kelajakdagi ta'limni rivojlantiradigan inson, kelajakdagi yuqori texnologiyalarni olib keladigan inson. Butun dunyoda davlatni hurmatini, e'tiborini, kuchini joyiga qo'yib qo'yadigan asosiy kuch bu tadbirkor. Shundan so'ng mukofotlar o'z egalariga topshirildi. Ma'lum qilinishicha, bugungi kunda ayollar tadbirkorligi respublikada umumiy hisobda 30% ko'rsatkichga ega. Uni rivojlantirishga esa katta e'tibor qaratib kelinmoqda. Kutilmaganda menga shuhrat medali bilan taqdirlandim. Bu biz uchun juda ham katta bir xursandchilik. Bu nafaqatgina men, balki meni yuzimdagi o'sha tadbirkor ayollarni medal deb o'ylayman. Bizaga yurtboshimiz shunchalik ishonch bilan bizani yonimizda turib beraman. Men har bir tadbirkorni orqasidagi eng birinchi advokatiman deb har doim bizaga motivatsiya beradi. Biz ham juda ham xursandmiz. Tadbirkorlar respublikada ishchi o'rnini yanada ko'paytirish, O'zbekistonning milliy brendini dunyoga tanitish bo'yicha maqsadli rejalari borligini aytib o'tishdi. 1000 ga yaqin xodimlar hozir bizda faoliyat ko'rsatib kelyapti. Keyingi yillarda umuman xodimlarning sonini 2 barobarga oshirish va joylarimizni ko'paytirish va O'rta Osiyo bo'yicha filiallarimizni ko'paytirish hozir reja qilganmiz. Xolisi keyingi yildan Qozog'istonga va Rossiya davlatlariga chiqishni boshlaymiz. 15 yildan beri shu quyosh energiyasi sohasida faoliyat yuritamiz. Qayta tiklanuvchi energiya yo'nalishida O'zbekistonda ish boshlaganmiz. Biz ish boshlagan paytimizda hali O'zbekistonda bozor yo'q edi va bozor bo'lganda ham bu yo'nalish haqiga ishonch yo'q edi odamlarda. Prezidentimizning mana shu reformalari orqasidan bizga o'xshagan tadbirkorlik juda keng imkoniyatlar ochildi va investitsion muhit paydo bo'ldi. Tadbirda ta'kidlanganidek, bugun hamma tadbirkor bo'lishni orzu qiladi. Ishbilarmonlarning so'zlariga ko'ra, bugun biznesni rivojlantirish uchun ulkan bilim, savodxonlik va til ko'nikmalarini puxta o'rganish shart. Aks holda bozor sharoitida, kuchli raqobat jarayonida bankrot bo'lish hech gap emas.